Hammaga salom do'stlar, siz Qiziq TV kanalini tomosha qilyapsiz. East Japan Railway temiryo'l kompaniyasi qimmatbaho xizmat turi, shaffof vagonlari, vanna va oshpazlar bilan ta'minlangan Train-Suichi Kishima poyezdida Yaponiya bo'ylab sayohatni taklif etmoqda. Train-Suichi Kishima poyezdi futuristik dizayndagi 10 ta vagondan iborat. Ular jami bo'lib 34 yo'lovchini o'z bag'riga sig'diradi. Vagonlar qulay, sayohat uchun mos qilib, qimmatbaho materiallar bilan jihozlangan. Eng qiziqarli joylari birinchi va so'nggi vagonlarda. U vagonlarda ulkan panoramali derazalar mavjud bo'lib, Yaponiya manzaralarini bemalol tomosha qilib ketish mumkin deb xabar beradi Mashable. Train-Suichi Kishima poyezdida turli xil sinflardagi bo'limlar mavjud. Eng qimmatbaho bo'lma 3 xonadan iborat: yotoqxona, mehmonxona va vanna. Ularning dastlabki ikkitasi turli qavatlarda joylashgan. Narxi qimmatligiga qaramasdan, lyuks sayohligi Yaponiyada juda mashhurlashib bormoqda. Train-Suichi Kishima poyezdining barcha chiptalari allaqachon 2018-yilgacha sotib bo'lingan. Train-Suichi Kishima ilk yo'lovchilari 1-may kuni Yaponiya bo'ylab sayohatga chiqishdi. Yaponiya sharqi bo'ylab 3 kunlik sayohat eng qimmatbaho bo'lmada million iena, 31,5 million so'mga tushadi. Arzonroq variantdagi bo'lmalarga chiptani 15,5 million so'mga xarid qilish mumkin. Agar ushbu rolik sizga yoqqan bo'lsa, like ni bosing va kanalimizga obuna bo'ling.